1991 yılının dekabr ayında yosh mustaqil vatanimizga yana tajovuz boshlandi. Albatta bu o'rinda Namangan voqealarini tilga olish kerak. Namanganda ham ekstremist guruhlar juda quturib ketdi. Ular o'zlaricha adolatli adolat o'rnatamiz dedi. Akamiz bo'lsa ham, otamiz bo'lsa ham inshaalloh bilan javob beramiz. Terrorchi Tohir Yo'ldosh boshchiligidagi diniy ekstremistik kuchlar boy badavlat odamlarni talab, pul yig'ib, qurol olib, o'zimiz davlat quramiz degan vaj bilan 1991-92 yillarda ketma-ket qotillik, talon-taroj va bosqinchilik kabi og'ir jinoyatlar sodir etishdi. 1991 yılının 9 dekabrida Namangan shahrida ular viloyat ijroya qo'mitasi binosini egallab olib, O'zbekistonni islom davlatiga aylantirishni da'vo qilib chiqishdi va respublika rahbari bilan uchrashuv talab qilishdi. Bu o'ta keskin, dramatik holat video tasmasida tasodifan muhrlanib qolgan. 8-chi kuni kechqurun bu yerni egallagan. Kechasi bilan yaqin 20 ming odam mana shu yerda to'plangan. To'plangandan keyin ularning vajohati juda qattiq. Shu Allohu akbar deb turgan ichkaridagi 4 qavat hammasi odam liq to'la, o'shalarning odamlari, lashkarlari. Bu yerda endi kechqurun o'sha shomdan keyin masjiddagi xutbada o'qigan namoz o'qiganlar hammasi to'planishga boshlagan. Natijada 20 mingdan oshiq odam to'plangan bu yerga. Shundan keyin bu yerdagi ahvolni ko'rilgandan keyin rahbariyat Islom Abdug'aniyevichga xabar qilishga to'g'ri kelgandi. Chunki bular talab qilgan. Biz Islom davlatini quramiz degan talabi shu bo'lgan asosan. Boshqa hech qanday gap quloq solmadi, bu yerdagi rahbarlarga quloq solmadi, qabul qilmadi. Tepaga zangor rahbarlarga bayroqlarni osib tashladi hammasini. Atrofdagi zangor bayroqlarni osib tashladi. Mana bu yerlarga juda katta qozonlarni qo'yib ovqatlarni tayyorlashga boshladi. Issiq ovqatlar nonla kelib turibdi, odamlarga bo'lib beryapti. Endi buning ichida tomoshaguy ham bor, o'z niyati bilan kelganlari ham bor. Natijada ahvol chatoq. Kechasi rahbariyat shunaqa xulosaga kelishdiki, Islom akaga qo'ng'iroq qilish kerak deb ma'lum. Iltimos qilish kerak deb. Karim bu namoyishga ham yetib bordi. Dahshatli namoyish. Bu ham o'sha qaynagan qozondan battar. Bunda endi hammasi haligi ko'pchiligi yoshlar. Ko'pchiligi diniy bir nimalar bilan zaharlangan yoshlar. Bular fanatik yoshlar. U ko'zlaridan, yuzlaridan fanatizm ko'rinib turibdi. Shu nima bo'lsa ham biz unday qilamiz, unday qilamiz. Keyin erta bilan Islomga keldilar. Keyindagi mana shu yer Obusovetda joy edi. Bu yerga tushgandan keyin menga shu prezident devonidagi bir mas'ul xodim bilan menga mana shu hovli topshirgandi. Mana shu eshik bilan eshikning o'rtasida odamlarning o'rtasida shu tinchlikni barqarorlashtirish. Lekin odamlar juda jipis, orasidan yurib bo'lmaydi, tiqilib ketgan. Shunda turganimizda savobdig'ini eshikni ochdirdi. Kelishga boshladi u kishi. Mana shu eshikdan chiqdi u kishi. Shu paytda odamlar ana Karim, Karim dedi. Karim deyishi bilan o'zidan o'zi orani ochishga boshladi odamlar. Shunaqa shaxtam qadam bilan, shunaqa qadam bilan yurib keldiki, shunaqa shijoat bilan odamlar o'zi qanday qilib yo'q ochganini bilmay qoldi. Islom Karimov qaytib chiqish yo'li yo'q bo'lgan bino ichkarisiga kirib borar ekan, aqida parastlik g'oyalari bilan ongi zaharlangan, jazavaga tushib qora kuchga aylangan johil olomon uni kuzatib borayotgan hamrohlarini surib chiqardi. Bu paytda minbarda Yo'ldoshev vazxonlik qilardi. Islom Karimov uning qo'lidan mikrofonni tortib olib, "Mana men prezidentman. Menga qanday savollaringiz bor?" deya murojaat qildi. Olomon qo'lini baland ko'targanicha baqir chaqir qila boshladi. Kimning nima deyotganini tushunib bo'lmasdi. Чтобы совершить такой поступок, войти в вот
такое помещение, откуда даже отступления нет, мне кажется, нужно обладать какой-то необыкновенной силой воли и мужества. Вот, я думаю, что Узбекистану в этом смысле очень повезло, что в такой ответственный момент именно Каримов оказался во главе государства. Может быть, именно вот этот поступок как символ, он показывает, на что был способен президент для того, чтобы остановить этот разгорающийся пожар. Jazava avjiga chiqqan bir paytda Islom Karimov xotirjamlik bilan Alhamdulilloh, men musulmonman. Nima gapinglar bo'lsa, aytinglar dedi. Ekstremistlarning asosiy talabi O'zbekistonda amaldagi konstitutsiyaviy tuzumni bekor qilib, Islom davlati o'rnatishdan iborat edi. Islom Karimov O'zbekistonni Islom davlati deb e'lon qilishga mening hech qanday huquqim ham vakolatim ham yo'q. Bu Oliy Sovet tomonidan qonun yo'li bilan qabul qilingan. Ikkinchidan esa, shaxsan men bunga butunlay qarshiman deya qat'iyat bilan javob beradi. Я знаю об этом шаге, и он, я думаю, вот в России оказался не очень оцененным по-настоящему, потому что Россия в это время и в большевистской, шовинистической часть была занята другим, как бы тут всех обратно запихать в одну берлогу. Вот. Была своя борьба за власть, понятно. И то, что вот, так, вот этот сигнал, очень дальновидный и добротный, не был по-настоящему оценен и услышан. Вот тогда, наверное, на этой базе и России, и всем другим, где действительно вот мусульманство, так сказать, было главенствующей, так сказать, вот религией, конфессией, что именно на этой базе как-то продвинуть вперед вот государство в цивилизационном плане. Ведь это не только шаг в человечество, не только шаг в цивилизацию, но и по своему содержанию, я бы сказал, изменение цивилизационной культуры. Так вот, в Узбекистане, как мне кажется, вот этот первый выстрел, вот то, что на Мангане случилось, первый выстрел к эпохе самоочищения. Ибо представьте себе, что вдруг бы колесико истории, вдруг бы вот завертелось в пользу настроений, подавляющей, может быть, или определенной части масс. Диний экстремизм ва фундаментализм халқимиз бошига не-не кулфатлар келтирмади. Хориждаги хомилари ҳисобига қуронланган ўз халқи, ўз аждодлари, ўз ота-онасига даст кўтарган бандалар жаҳолат йўлини танладилар. Қанчадан-қанча ваҳшийликлар қилдилар. Бегуноҳ одамларнинг ёстиғини қуритдилар. Бир неча уйларга ўт қўйдилар, магазин ва бошқа биноларнинг ойналарини синдирдилар, транспортларни ёқиб юбордилар. Xurofot odamni nechog'liq jaholatga boshlashi, aql-idrokdan uzoqlashtirishi, oxir-oqibatda esa ko'z ko'rib quloq eshitmagan voqealarni keltirib chiqarishi mumkinligini vahobiylik harakati timsolida xalqimiz yaqqol ko'rdi. Ular yaqin qo'shni mamlakatlarda alohida tayyorgarlik ko'rdilar. Harbiy sirlarni o'rgandilar,
ok atış ve koparıcılık hareketleri barasındaki malakalarını aşırdılar. Dahşatkıç hunrezlikler bilen devlet tontarışını amalga aşırış rejelerini tüzdüler. Ana şu gayri insani hareketke halakıt belediyen her kanday adaletli, diyanetke çakırıcı gayelerini rad kıldılar. Devlet din amaleden şahsi manfaatlar yolu da faydalanışke, milletler ortasında nıza çıkarışke intilişlerge, fıkaralar hayatıge haf saladigen türlü hadiselerge keskin karşı duradı. Dini ekstremizm ve fundamentalizmge milli istiklal mafkurasiga zıt onu inkar kıladigen hadisi sıfatı da karaladı. Şunun için ham Namangan vakaları, vahabilik hareketleri ve umuman dini akide parasılıkke hiç kanday yol berilmeydi. Devlet ana şunday paytda o'z yolida sabit durdu.